Bir sabablarga ko'ra ushbu jangda ishtirok eta olmagan va uning o'rnini Shohrux To'raxonov bilan to'ldirgan. Demak, jangga o'tsak bo'laveradi endi. Yaxshi kutib oldi To'raxonov. Zarbasi yaxshi. Biroz qo'llarini ko'tarish kerak. Raqib ham menimcha bosimni yaxshi ko'radi. To'raxonov ham bosimga qarshi emas, ko'ryapsiz. Zarbalarga zarbalar bilan javob qaytaryapti. Ha, albatta. Hozircha jangni parterga ko'chirish niyati yo'q har ikkisini. Aylanma zarba. Umuman zarba. Mana shu zarbani qiroli kim ekanligini bilasizmi? Shohrux Abubakirov. UFC bo'ladigan bo'lsa, menimcha Barboza bo'lsa kerak. O'zbek yakkakurash olamida o'sha rahmatli Shavkat O'raqovni mana shu zarbani san'at darajasiga olib chiqa olgan edi. Buni ko'p bot-bot takrorlayman. Albatta, eslab o'tish kerak, mana bunday tarzda o'tkazib yuboryapti To'raxonov. Demak, Aziz Usmonov o'zi O'zbekistonga begona jangchi emas, ikkita jangini MPLda o'tkazgan, ya'ni Mahmud Murodovning ligasida. Va umuman O'zbekiston bu jangchiga unchalik omadli joy emas, chunki MPLda ikkita jang va ikkita mag'lubiyat unda qayd etilgan. Low kick zarbasi juda kuchli yo'landi. Og'ir zarba albatta. O'sha MPLda kimlar bilan jang qilgan ekan? Bir shu haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Birinchi jangda Asliddin Eshonqulovga qarshi, aynan bugun menimcha Asliddin bilan urushish kerak-da. Ha, shunday ma'lumot berilgandi boshida. Revansh bo'lishi mumkin ekan edi, albatta. Ikkinchi jangida esa Asliddin Xursandovga qarshi jang qilgan ekan va ikkalasida ham mag'lubiyatga uchragan. Boshlanishi yaxshigina keskin boshlandi, hozir esa birozgina temp pasayyapti. Ha, bo'y borasida ustunlik hamyurtimiz tarafida. U qarshi hujumda ishlash taktikasini qo'llayapti. Qarshi hujumda o'tkazib yubordi. O'ng qo'l to'g'ridan yo'llangan zarba og'ir bo'ldi. Shov ko'rsatyapti darhol. Shohrux bunga javob qaytarish kerak o'z vaqtida. Men aytyapsizmi debman, hozir chiqardim. Aylanma zarba. Yaxshi. Va takedown amalga oshyapti. Bekmamudga o'tib ketadimi? Kerak mana shunday zarbalar. Yo'q, bermadi. Tez fursatda oyoqqa tura oldi Usmonov. Ha. Yaxshi tayyorgarlik ko'rganligi bilinib turibdi Qirg'iziston vakilini. Demak, ham raqib bilan, ham auditoriya bilan ishlay olyapti qirg'izistonlik jangchi. Ya'ni kerakli vaqtda arenaga ham murojaat qilib qo'yapti. Shohrux ehtiyot bo'lish kerak, raqib tajribali ekan anchagina. Low kick. Talabma zarba o'xshamadi. Mana bu yerda bildirib qo'ydi biroz. Shohrux ikkita jang o'tkazgan va har ikkisida g'alabaga erishgan do'stlar. Aziz Usmonov esa 7 ta jang o'tkazgan va 4 ta g'alaba. Ha, tajribaliroq Usmonov. Halil Mayiyev jangni diqqat bilan kuzatmoqda. Anchagina tajribali mutaxassis sanaladi. Bilasiz, ushbu mutaxassisni Oktagon ligasi janglarini boshqaradi. Va mana Mangu ligasida ham faoliyat olib bormoqda. Aylanma zarba raqibdan endi javoban. Low kick va o'sha chapdan yo'naltirilgan qo'l zarbasi aniq tegyapti ko'pincha. Shu zarbadan ehtiyot bo'lish kerak Shohrux. Birinchi raund deyarli oxirlayapti. Deyarli 30 soniyadan ozroq vaqt bor. Zarba mana bu yerda yaxshi zarba bilan. Qarama-qarshi zarba. Davom etsa bo'ladi. Hakamlar jangni yo'q. Ketma-ket zarbalar va referi aralashyapti do'stlar. G'olib rasman e'lon qilindi. Победу техническим нокаутом одержал Сурхандарьев Виктор Шоу.